Ta. 26-27 aprel kunlari qayerda dam olishni bilmayapsizmi? Unda sizlarni bola Best guruhi bilan birgalikda Yangi O'zbekiston bog'ida kutib qolamiz. Много. Aruzdosh o'tamidi? Dedim aka, manga qarang, 26-27 kunlari nima bo'lar ekan? Shuni ham bilmaysanmi? Yo'q. Yur, ko'rsataman. Ket. O'sha kuni fokusniklar ham bo'ladi. Aynan o'sha kuni xuddi mana shu sahnada DJ Party. Va eng asosiysi talent show bilan Best guruhi bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Qani? Qizg'ona, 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 oshiq. O'rtoqlar, barchalarni Yangi O'zbekiston bog'ida kutib qolamiz. Ha, aytgancha, mana shu postdagida eng zo'r kommentariy egasiga Talent Show va Best guruhini konsertiga ikkita dona chipta beriladi. Konsertda ko'rishguncha! Seni çok seviyorum.